o ahirki etapta yani üçlük. Bir gümüşten daramat kıvamıyordu dostlar, vabşe ilacı yok. Bir gümüş amele, iş nersi eplelmeyseler, kılelmeyseler. Kapketede satılmaya yürü orası doğrusu. Didigönler, sizler için alakıydı video kılıçtı başladım. Assalamu aleyküm ahli YouTube, sizler bilen mayon Aybek Kasimov. Dostlar, bizler kanalımızın komisi Eggbox kampanyası dünya standartlarına mas inkubatörler 350 litreden 5000 tagacha tuxum chiqarsa bo'ladi. Biyagumus bo'yicha, biyagumusni olayotganingizda birinchi bo'lib qanaqa chuvalchang olayotganingizni bilib farqiga borish kerak. Ikkinchidan ko'pchilik chuvalchangni olayapti, keyin foyda qilmayapman, o'qimayapman. Voy, bitta narsani tushuninglar. Biznesda savdo qilishni bilish kerak. Siz mahsulot ishlab chiqarganingizdan keyin u mahsulotni sizda borligini xaridoringiz bilmasa, enasini Uchqo'rg'ondan kelib sizga pul to'laydim. Mana hozir Toshkentdaman, Baxtiyorlik implantatsiyasida o'tgan safar kelganimda 5 ta 6 ta reaktor bor edi. Hozir mana bu tomonga ham 2 ta reaktor qurishibdi. To'g'risi, plus alohida mana qaranglar, bu tomonda ham 2 ta reaktor. Bu reaktor bu gumus qilishmasa ham, nima qilay, gulus bo'lsa, bu dedi, go'ngni yuvamiz deydi. Go'ngni yuvamiz, tozalaymiz. Undan keyin kimga gumus kerak bo'lsa, gumus plus gumusni ham upakovka qilib, o'sha magazin do'konlarga sotishyapti. Yana bitta gapni gapirganman. O'zbekiston xalqi hamma biogumus bilan shug'ullansa va hamma biogumus ishlab chiqarsa va ishlab chiqargan mahsulotni reklama qilsa, ham baribir O'zbekiston ta'minlayolmaysizlar, do'stlar. Bizda biogumus Rossiyadan kelyapti, hozir Qozog'istondan kelyapti. Bizni O'zbekistonda o'zimizda ishlab chiqarilgan biogumuslar yetmaydi. Sabab bu o'g'it juda ham oz miqdorda, bu tabiiy o'g'it, bu tabiiy mahsulot. Bizni butun O'zbekiston fermerlari to'g'risini aytsam, uncha go'ng yetishtirishga ulgurmaydi. Butun dalalarni qoplashga to'g'risi. Xuddi shunday mana Baxtiyor ekam, Baxtiyor aka. Assalomu alaykum. Baxtiyor ekam hozir mana o'zlari chiqarishyapti. O'zlari upakovka qilishyapti. Upakovka qilib, o'zi sotishyapti. Kimga xolasiz kerak bo'lsa, gumusni ham yetkazib berishadi. 5 litr qilyapsizlar nimasida? Men 5 litrlik qilib chiqazyapmiz hozir. 5 litrlik gumus nimasida? Keyin yana bitta narsa. Chuvalchang sotib olayotgan paytingizda ko'pchilik Baxtiyorga jalba qilyapti. Hozir sizda bildim shu narsani. Ko'pchilik sotayotganda o'sha reaktor tepasiga go'ngni qo'yadi, go'ngga chiqqan chuvalchangni olib sotishadi. Lekin urug'ini sotishmas ekan. Yo'q, urug'ini sotishmaydi. Maydalari qolib ketyapti. Maydalari qolib ketardi. Qariyalarni ana yashikka o'tkazishyapti. Kimchalarni sotib yuborilyapti. Endi undan 5% 10% ko'payapti, 20% sekin borib o'lib ketayotgan deb. Shunaqa. Siz bo'lsa urug' puruq taypayi bilan sotib olyapsiz. Shunaqa, urug'lari bilan maydalari bilan hammasini ko'proq baraka topsin. Ko'rsataylik, o'sha bitta joyini ko'rsataylik. Mana do'stlar, mana u reaktor hammasi. Mana bitta ko'raylik, mana shu yerda ko'p edi. Mana do'stlar, mana bu hammasi reaktor. Gumus sotayotgan paytda ko'pchilik kvadrat qilib sotayapti. Kvadratda ana yashidi tepasiga qo'yadi, tepasiga go'ng soladi. Go'ng solgandan keyin unga go'ng, nima deydi? Pastda chuvalchangni, chuvalchang shunaqa ekanki, doim ana shu tepaga qarab yuraveradi, go'ngga qarab. Go'ngga o'tib olar ekan, o'tib olgandan keyin ana shuni kvadrat qilib sotishyapti. Lekin mana bu nimani ichida urug'lar bor. Ya'ni chuvalchang ko'payganda o'zidan urug' qoldiradi. Urug'lar qolib ketar ekan. Shunaqa millionlab urug'lar qolib ketardi. И ana shuni sotishaverar. Ya'ni katta-katta chuvalchilarni berib yuborishadi, chuvalchang oldik deb xursand. Mana keling. Baxtiyoriki, Baxtiyoriki deb oladigan bo'lsangiz, siz mana bitdim deb mana shu yerdan shuni sotib olar ekansiz. Olib borib, pashalni chiqarib o'ring. Bitta ko'rsatib ber. Mana bismillah rahmon rahim. Mana.
Bana dostlar, maşinin iç orası da çuvalçayım var. Yine sizlerle korunmuyordu, uruguyan var. İki tolu uruk, milyonlar uruk bulanı bunun içi de. Bana, bana maşinin içi tolu uruk. Yani kamerayı korunmuyordu. Kamerayı korunmasın bana. Ha, maydı bana maşinin urukları içi tolu edip. Sekin koptu bana bana. Uruklar. Bana maşinin urukları kop. Cüde kop içi de. Ula kop getirdi. Bana bunlar hepsi çuvalçayla, kariyeli. Yaşki otu oladı, koyanı kop getirdi. Ben yani bir tane sana kızığını yani bildim, doğrusunu etsem. Bunlarda Ali'ye tayyor biyagumuz var o. Biyagumuz ases alıp, nabağda işletseyse onu içi diye mi huzuru var ki? Evet. Doğrusu. Topa doğru. Ben dedim, farkı ber var. Çünkü satı olayken payıttı. Nemeni satı olaykeniz, aynı farkı var olayın. Bu bir. İkinciden, sotuv olganingizdan keyin o'tirib olib bo'ldi endi. Men mana gumni sotib olib qachon osmondan olib pul tusharkin deb o'tirish kerak emas. Qatdan pul olaman deish uchun buni gumanda gum ishlab chiqaryapman deb hech bo'lmasa 20 ta teplitsasi bor. Teplitsa kim olyapti vaqtlar aka sizda bularda? Teplitsachilar, ko'chatchilar, gulchilar olishyapti kelgan. Mana xalqqa ko'chat yetkazib beruvchilar bor. Qulpini ko'chati, pomidor, bodring mana shunaqalar olishyapti. Qashqadaryoda mana sinimiz anu tarvuz ko'chat qiluvchilar, qovun ko'chat qiluvchilarga uje tonnalab sotyapti. Kilosini 5000 so'mdan sotyapti hozirgi kunda. Xurshida degan sinimiz. Shuning uchun biyagumizga talab bor. Bo'ladi, siz bilan men bu dunyodan o'lib ketsam hamcha bo'ladi. Bo'ladi. Va eng qizig'i bor, eksportga harakat qilishyapti. To'g'risi, Baxtiyor aka o'zlari ham eksportga harakat, eksport bo'lmi deganlarda bugun aytdingiz, haligina shu Qozog'istonga mana 300 tonna hozir so'rashyapti. So'rashyapti Qozog'istonda. To'ppa to'g'ri. Talab bor, sabab bu tabiiy mahsulot bo'lganligi uchun odamlar sekin-sekin bari tabiiy mahsulotga o'tyapti. To'ppa to'g'ri. Chunki tarvuzni ham o'sha tabiiysiga, mahsulotni ham, qulpinoyni ham tabiiysiga o'tyapti, selitrasi yo'g'iga. To'ppa to'g'ri. Undan buyog'iga barchasi kamrog'iga deb. Baxtiyorga qaysi paytgacha, qaysi shaharlarga dastavka qilib beryapsizlar? Tur respublika bo'yicha Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistongacha ham tamojniygacha olib borib beramiz. İyi bize fakat bu narsalarni sotib olib bo'ldi. O'zing xohlaganing qil. Men kerak bo'lganda gomisini olaman demayapmiz. Bizda jamoa yig'ilyapti, komanda yig'ilyapti. Ko'pchilik kuniga nechtasi telefon qiladi. Mana men boshlayotganimda boshlayotgan bir ikki ukalarimiz bor edi. Va anunda aksiya bo'layotgan ekan, unda arzonroq ekan deb men Umidjon Termiziyda olayotganimda 3 milliondan ular borib 500 mingga olgan. Mana kecha bitta og'aynimni ukasi telefon qilib, Baxtiyor aka aksiya bo'layotgan edi, 2,5 millionda olgan edi, mana hozir ko'payib ketdi, yordam bering dedi. Uzr dedim. Men yordam bera olmayman dedim. Men yordam bera olmayman. Nimaki, men u chuvalchay qanaqaligini bilmayman. O'shanga mana jamoaga qo'shil, mana shu chuvalchaydan bo'lsa komanda yig'yapmiz. Bu shunaqa komanda 100 ta odam bo'lib bir-birimiznikini sotish. Misol uchun Qo'qondagi odamimizga alyo menga chuvalchang kerak edi, qatta joyi Samarqandda desa, Samarqandlik shogirdimiznikini sotamiz. Agar Samarqandga yo Qashqadaryodagi telefon qilib, Qo'qondan kerak desa, o'sha komandamizga qo'shilgan 100 talikdagi odamnikini sotamiz. Biz boshqa odam o'sha 100 ta odam qilamiz. U yog'iga keyin boshqa komandaga odam qo'yish ham niyatim yo'q. Mana shu 100 ta odamni mana shu 2 yil, 3 yilda million dollarlik oborotga chiqazib yana planlar bo'yicha tushuntirdimki, birgalashib mana shu 100 ta odam bo'lib ishlash niyatimiz bor. Inshaalloh. Bu ishni komandaviy qilmasa, ayrilganni bo'ri yer nechtasi olib, voy sota olmayapman, ustozim o'rgatmayapti, olaman dedi, sotishga yordam beraman dedi deb 1 kvadrat ham sotib bermayapti. 1 kvadratimni sotib berdisa ham sotib bermayapti. Men shaxsan o'zim nechta odamlarni shogirdlarinikini sotib berdim. Aka, yordam qilvoring. Yo'l yurug'ini birar ekan deya Alloh roziligi uchun bir kimnikidir 3 kvadrat, kimnikidir 5 kvadratini sotib ustozlik qilardim. Vaholanki uni ustozi pulini olgan odam o'rgatish kerak edi. Hamma harakat faqat pul qilib, pul qilib deb. Mayli pul qilar ular, lekin barakachi, baraka yo'q, aytdi nechtasi norozi bo'lib yotganda qatta baraka bo'ladi. Baraka bo'lmaydi. Menda Xudoga shukr hamma narsam yetarli, bilimim bor edi, sizdan o'rgangan anaqalarim bilimlarimizni ishlatib, hozir komanda yig'ib, yaxshi natijalarga erishish yo'llarini o'rgatgansiz-ku ustoz. O'shalarni mana harakat qilyapmiz, Xudoga shukr, yaxshi. Kam bo'lmayapmiz. Zo'r.
Yani gaplar. Çünkü bana kamandaki koşulsun. Hakikaten toray 5 ayda kopayarken, toraydı 5 aydan keyin savdoga çıkış yollarını o'rgatamiz. Menda chuvolchim pul emas, mani bilimlarim pul, to'g'ri tushuninglar. Men ertaga uni to'roy 5 oydan keyin chuvolchingi ko'paygandan keyin men ularni o'zimni chuvolchingim emas, ularni chuvolchingini sotishim uchun ular pul to'layapti menga. To'g'ri tushun. Ertaga men o'zimnikini sotmayman-da, ularnikini sotaman. Mana yaqinda ham Farg'onaga olib borib sotdi mana o'zimizni komandadagi 10 talikligini hammasidan 1 kvadratdan yig'ib olib borib sotib keldim. O'zim 15 kvadrat bo'lsa, 10 ta odamdan 1 kvadratdan yig'dim, o'zim 5 kvadratimni qo'ydim, 15 kvadrat olib borib, mana Izzatullohga o'tkazib keldim. Har safar shunaqa qilaman, farqi yo'q. O'sha jamoanikini sotamiz. Ko'pchilik sota olmayapti, aqli ham yetmayapti, bilimi ham yetmayapti, o'rgataman degan ustozlar ishoning telefonini ham ko'tarishmayotgan ekan. Mana kuniga nechtasi qiladi, mana shularning gap so'zini yig'ib ukamizga jo'natib, bir montaj qilib ham qo'yib yuborgim keladi. Kerak emas menga bu narsa. Prosta odamlar mana kalalarimizni ko'rsin, unda aqlini ishlatsin. Baxtiyor akani o'zlarining ham kanallari bor. Pastga lichkani nima qo'ymayman, ssilkani o'tinglar. Baxtiyor akani o'zi bilan gaplashsizlarni, o'zining kanalidan informatsiya video. Baxtiyor akani faqat Biagumuz biznesi emas, bu bizneslardan bittasi. Baxtiyor akamda uy oldi sotish bizneslari bor, plus akfa ishlab chiqarish bizneslari bor. Uni ham pulni o'zlarining kanalida ham ko'rishingiz mumkin.